bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyoqarashiga qarab xulosa chiqaradi. Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz o'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Hurmatli kanalimiz obunachilari, bugun men sizning e'tiboringizga eng omadsiz 5 ta burjlar haqida aytib o'taman. Uzoq vaqtdan beri shunday bo'lib kelganki, ba'zilarga bolaligidan omad kulib boqadi. Boshqalar esa hayotlarida hamma narsa shunchalik silliq emasligidan butun umr shikoyat qiladilar. Bunga qisman burj belgisi ta'sir qiladi. Belgilarning qaysi biri osmonga ishonmasdan o'zlariga ishonish kerakligi haqida aytib o'taman. Oldindan hisoblashning iloji yo'q. Qisqichbaqa belgisining vakili haddan tashqari zaiflik va o'z-o'zini anglash tufayli ko'pincha omaddan mahrum bo'lishni his qiladi. Bundan tashqari qisqichbaqa burji ularning harakatlari haqida qanday o'ylashni va umuman qoch yo'llarini bilmaydilar. Shuning uchun uning rejalari ko'pincha qulaydi. Ba'zida qisqichbaqa burji takabburdir va bu albatta unga zarar keltiradi. Axir qadamlarni hisoblay olmaslik unga turli xil muammolarni jalb qiladi. Ehtiyotkor pragmatistlar qoida tariqasida tog' ichkilari irodali va muvaffaqiyatli shaxslardirlar. Ular ba'zida omadga ishonmasliklari sababli muvaffaqiyatsizlikka uchraydilar. Ammo ba'zida tog' ichkisi baxt yo'lida tavakkal qilishi kerak. Ammo u buni qanday qilishni bilmaydi. Chunki har qanday mantiqsiz harakatni noto'g'ri deb biladi. Belgining pragmatik vakillari har doim hayot kino ssenariysi emasligini, ba'zan esa undan ham ko'proq g'alaba qozonish uchun hamma narsa bo'lish kerakligini yodda tutishi kerak. Aldash oson. Ular hayot bu muvaffaqiyatsizliklar ketma-ketligi ekanligiga aminlardir. Baliq burjlarga juda kamdan-kam hollarda omad kulib boqadi. Ular ko'pincha emotsionallikdan aziyat chekishadi. Bulutlar ichida yashaydilar. Shu sababli ular ko'pincha aldanadi. Juda kamdan-kam hollarda hayotga moslashgan. Ammo ba'zida belgi vakillari o'zlariga juda talabchanlardir. Psixologik jihatdan ular juda zaif, ular eng kichik muvaffaqiyatsizliklardan oldin voz kechishadi. Baliqlar bosim va gipnozga osonlikcha bo'ysunadilar. Shuning uchun ular tez-tez noxush holatlarga duch kelishadi. Bir qadam chapga, bir qadam o'nga o'tish. Parizoda burjlari muvaffaqiyatsizlikni faqat o'z talablarini yuqori baholaganlarida jalb qiladilar. Shuningdek, belgi vakillari har doim hayotlarining namoyon bo'lishini inkor etib, onga ishonadilar. Ular hech qachon yangi istiqbolli imkoniyatlardan foydalanmaydi, chunki ular bu haqiqatda mos kelmaydi deb hisoblashadi. Shu bilan birga Parizoda burjlari juda iste'dodli va bilimdon shaxslardirlar. Ular har qanday narsada osongina yuksalikka erishishlari mumkin. Belgining vakillari o'zlarining rejalarini mutlaq haqiqat deb hisoblashadi, ammo bu ishdan uzoqdirlar. Dangasa idealist. Qovg'a burjlari kamchiliklari shundaki, u illyuziyalar bilan yashaydi. Undan qisman azoblanadi. U narsalarning asl mohiyatini ko'rmasdan odamlarni va voqealarni idealizatsiya qiladi. Ko'pincha belgi vakillari o'zlari harakat qilishi o'rniga hamma narsa ularga kumushlaganda olib kelinadi deb o'ylashadi. Inson o'zi o'z baxtining temirchisidir. Shuning uchun burjlarga ko'ra omadsizlik umuman hayotni to'g'ri yo'nalishda yo'naltirish qobiliyatini anglatmaydi. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.